Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrli kanal obunachilari, aziz yurtdoshlar, Akfa Alyumin kanali sizlarga yana o'z videolarini chiqarib borishda davom etmoqda. Bugun, azizlar, tayyor bo'lgan plastmassa romlar hamda 11lik alyumin balkon eshiklar to'g'risida ma'lumot berib o'tamiz. Aziz yurtdoshlar, kanalda yana so'rang, obuna bo'lib qo'yinglar, chunki deganda obunachilarimizga bonuslari, chegirmalari bo'ladi. Demak, vaqtlaringizni olmagan holda yaqin 5 daqiqacha sizlarga kerakli ma'lumotni beramiz degan umiddamiz. Demak, boshladik. Azizlar, ko'rib turgan plastmassa deraza romlarimiz Akfa Plus 6000 seriya quattro profillardan tayyorlangan plastik derazalarimiz T fasonda hamda 4 ko'z fasonlarda yasalgan. Ko'rishingiz mumkin. Цвет i antratsit мокрый цвет hamda дуб мокко цвет laridan tayyorlangan deraza romlarimiz, ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli chiqqan, azizlar. Размер lari va narxlarini tanishtirib berib o'tamiz. Demak, ko'rib turgan deraza romlarimiz 1.40 ga 1.60 standart deraza romlarimiz. Kvadrat metri Akfa Plus 6000 seriyalarimiz 1 million so'mdan yasalyapti. Заказ lar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringizlar. Metallar hamma joyga solingan, саморез bilan mahkamlab qotirib, o'zini metallarini qo'yib berganmiz. Yonboshida antratsit мокрый цвет dagi deraza romlarimiz ham taxlan bo'lingan. Ko'rishingiz mumkin, mana oldi romi antratsit цвет larimiz juda ham chiroyli цвет, azizlar. Bu tomonimizda esa alyumin 11lik balkon eshiklarimiz juda ham chiroyli hamda baquvvat eshiklar. Aziz yurtdoshlar, именно hozirgi fasonda, azizlar, eshiklarimiz почти 99-100 foizgacha mana shu 11lik balkon profildan chiqyapti. Chunki deganda ko'p afzalliklari bor. Osilib qolmaydi, azizlar. Замок lari ham joy-joyida turadi. Tabaqalari ham bemalol qalingina ham chiroylilikka ham chiroyli turadi. Eshiklarimizga 5 tadan 10 ta Akfani o'zini oshma петля lari va katta Akfani qulf kalitlaridan qo'yib beryapmiz. Davom etamiz, azizlar. Kvadrat metrini birdan yana aytib o'tib ketamiz. Xo'sh. Eshigimiz standart ikki tabaqali 1.20 ga 240 размер da eshigimiz. Xo'sh, 1 metr kvadrat, azizlar, olib borib o'rnatib berish hammasi ish haqi ichida, azizlar, 1 million 500 ming so'mdan tushadi. Deraza romlarimiz esa 1 million so'mdan chiqyapti. Davom etamiz. Mana bu tomonimizda ham sal kattaroq deraza romimiz. 1.80 ga 1.20 lik derazamiz T fasonda yasalgan. Uni orqa tomonidagi derazalarimiz esa 1.50 ga 1.80 размер da. U ham xuddi mana bunday 4 ko'z fasonda yasalgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Shtamplarni ham urib, hammalarini nol qilib, chiroyli qilib taxlab qo'yganmiz. Xudo xohlasa, установка ga ketamiz. Qashqadaryo tumaniga установка bo'ladi bu установка miz. Bu deraza romlarimiz, bu tomonimizda esa alyuminiy eshik терезка larimiz, dublet терезка larimiz, azizlar, mana ko'rishingiz mumkin, yonboshda quloqchali терезка larimiz. Ikki tabaqali, o'rtada standart eshik tushirilgan va ikki chekkasida ikkita derazalarimiz tushirilgan. Дуб мокко alyumin akfa profillardan tayyorlangan va ko'pchilik qiziqtiradigan mana shu fason hisoblanadi, azizlar. Mana atayin o'rtasiga qo'yib qo'yganmiz. Sizlar, masalan, xohlasangiz, kommentda yozib qoldirishingiz mumkin. Qaysi fason chiroyli? Hay tik fasonmi yo bo'lmasam past qismi bo'lingan fasonmi? Mana bu yodoy gulli oynalar bilan qo'yib berganmiz high tek fasonimizga, azizlar. Mana 1.20 lik eshiklarimiz. Bu tomonimizda ham 1.20 lik eshik va past qismi alikofon bo'ladi. Tepa qismi gulli oyna, xohlasangiz, o'zingizga yoqqan oynadan qo'yib beramiz. Juda ham chiroyli, azizlar. Mana high tek fasoni oxirgi paytda juda ham urf bo'lyapti. Ko'plab yasab beryapmiz klientlarimizga. O'zlaringizga ma'qulini aytsangizlar, akalar, chiroyli qilib kelishtirib yasab beraveramiz. Manzilimiz Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanida. Qo'shni Qashqadaryo, Jizzax, Surxondaryo, Navoiy viloyatlariga ham доставка larni yo'lga qo'yib beryapmiz. Mana shunday chiroyli chiroyli eshik romlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaveringizlar, azizlar. Mana old tomondan ko'rinishi, zamok, qulf kalitlari, sifati, петля lari a'lo darajada. Ko'rishingiz mumkin. Mana, azizlar, katta qulf kaliti rolikli замок lari bilan bemalol foydalanaverasizlar. Mana 11lik balkon profillaridan tayyorlangan eshiklarimiz. Заказ qilingizlar, akalar, chiroyli qilib aytgan vaqtda, aytgan sanamizda o'rnatib qilib beraveramiz. Kimga qanday savollar bo'ladigan bo'lsa, videomiz kommentiga bog'lanishingiz mumkin yo bo'lmasam o'zimizni nomerlarimiz bor. Ikkala nomerda ham Imo, Telegram, WhatsApp bor. Aloqaga chiqingizlar, akalar, kelishilgan hollarda chiroyli qilib yasab beraveramiz. Videomiz davomida kamchiliklarga yo'l qo'ygan bo'lsak, avvalo uzr so'raymiz. Qo'limizdan kelgancha sizlarga ma'lumot berib o'tishga harakat qildik. Заказ lar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringizlar. Har qanday заказ larni qabul qilaveramiz. Qo'shni Qashqadaryo, Jizzax, Surxondaryo, Navoiy viloyatlarigacha yetkazib berish xizmatlarini yo'lga qo'yganmiz. Mana bu tomonimizda derazalarimiz ham hammasi joy-joylanish. Yana ham ma'lumot uchun, azizlar, aytib o'tamiz. Seximizda hozir aytmasam bo'lmaydi, chunki deganda шотландка gullari urf bo'ladi, azizlar. Шотландка gullar hozir saqlanib beryapti. Mana bu tomonda paket jarayoni bo'lyapti, azizlar. Bu tomonimizda mana o'zi tayyor, почти герметика sini sursak bo'ldi. Mana bu, azizlar, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan шотландка larimiz, ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli chiqadi, azizlar. Oynalar ichiga taxlab beryapmiz заказ bilan. Kimga yoqsa akalar, uyiga qo'ydirmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun maxsus taxlab заказ bilan chiqarib beryapmiz. Oynalarimiz ichlari чисто qilib artilib, mana germetikaga tayyorlab bo'lib kelyapti. Endi oynalarimiz paket qilsak bo'ldi. Va mana bunday oq цвет dagi, azizlar, hammom tualetlarimiz, баня larimizga, masalan, терраска larimiz uchun ham mana shu oq цвет larimiz, Alibis alyumin profillarimizni tavsiya qilamiz. Hamyonbop, judayam sifatli, качественный mahsulot. Mana keyingi заказ larimiz ham ayniqsa ana shundan bo'ladi, Alibis alyumin profillarimizdan. Bir kvadrat, azizlar, derazalarimiz 600 000 so'mdan, eshiklarimiz 700 000 so'mdan bo'ladi. Объём larga chiroyli qilib kelishtirib qilib beraveramiz. Заказ lar bo'lsa, aloqaga chiqingizlar, akalar, kelishgan hollarda chiroyli qilib yasab, o'rnatib beraveramiz. Mana bunday gullar bo'ladigan bo'lsa, отдельно hisob kitob qilib, buni ham qilib beraveramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik, akalar, sog' salomat bo'lingizlar.